Assalomu alaykum, bozoringizga baraka YouTube kanalining ashaddiy muxlislari va obunachilari. Bugungi videomizda sizlarga Namangan viloyati Chust tumani G'ova qishlog'idagi bozorni yoritib beramiz. Ya'ni G'ova qishlog'ida kartoshka bozor bo'lar ekan. Ya'ni G'ova qishlog'ini borganlar juda yaxshi biladi. Tog' bag'rida juda bohavo joyda joylashgan. Qani bo'lmasam ketdik. Bu tomoni polni endi kartoshka bozori, mana G'ova qishlog'iga kirib kelishingizda mana kartoshkalar oldi sottisi bo'lyapti. Mana kartoshkalar, mana shu yo'lda u tomonida ham bu tomonida ham kartoshka savdosi. Optim. Kartoshkalar. Eng katta bozori, kartoshka bozori. Mana bozor. Mana. Kelaverasizlar. Optim kartoshkalar mana shu G'ova qishlog'ida eng shirin kartoshkalar. Mana shu G'ova qishlog'ida, O'zbekistonda eng shirin kartoshkalar mana shu G'ova qishlog'ida mana. M1 kartoshkalari shaydan. Bozoringizga baraka YouTube kanaliga maxsus mana. Kartoshkalar. Hech bularnikini endi bu narxlarni bilish kerak. Mana. Dalish ketgan ekan. Voy.
Mana G'ova qishlog'ida gektarlarga ekadi kartoshkani mana. Bu kartoshkalarni hali endi ko'lashni boshlaydi. Yana bir 10-15 kundan keyin ko'lasa kerak, pamoyim. Mana meshayda ham bir 10 gektar oshiq kartoshka ekkan ekan. Barakasini bersin mana. Mana tog'dan suvlar kelib yotibdi. Ja havo yillar ekan, zo'r yillar ekan. Mana kartoshkalar. Mana ko'lanyapti. G'ovada ponni mana shunaqa kartoshka ekilar ekan. Gektar kartoshka. Mana kartoshka bozor kechqurunda ham bo'lyapti mana. 4800, 5000, 5500 mingga qopga sotyapti ekan. Optimga.